trt turkiya teleradio kompaniyasi toshkent vakolatxonasi ikki ming yilda o'zbekiston respublikasi tashqi ishlar vazirligi akkreditatsiyasidan o'tib o'z faoliyatini olib bormoqda vakolatxonada mahalliy jurnalistlar faoliyati yordamida o'zbekistonga oid xabarlar turkiyaga yuboriladi kundalik xabarlardan tashqari madaniyat tarix urf an'analarni o'z ichiga olgan xabarlar ham tayyorlanadi muxbirimiz doston ismoilov trt turkiya teleradiopan kompaniyasi toshkent vakolatxonasi rahbari nizam shahin bilan turkiya va o'zbekiston o'rtasidagi munosabatlar va ko'plab mavzularda suhbatlashdi avvalambor assalomu alaykum assalomu alaykum demak dastlabki savolimiz turkiyaning trt kanali o'zbekistonda qachondan o'z faoliyatini boshladi uning formati qanday va shu kungacha kanalda qanday o'zgarishlar bo'ldi avvalambor xush kelibsizlar sevimli telekanali muxlislariga qolaversa barcha o'zbekiston xalqiga hurmat va ehtiroam bilan salom yo'llayman trt turkiya teleradio kompaniyasi toshkent vakolatxonasi 2005 yildan o'zbekiston respublikasi tashqi ishlar vazirligidan akkreditatsiyadan o'tib o'z faoliyatini olib bormoqda vakolatxonamizda mahalliy jurnalistlar yordamida o'zbekistonga oid xabarlar turkiyaga yuboriladi har kuni kamida 2 marta turkiya kanallari bilan jonli efirga chiqiladi xabarlar uzatiladi kunda xabarlardan tashqari madaniyat tarix urf ananalarini o'z ichiga olgan lavhalar ham tayyorlanadi trt turkiya teleradio kompaniyasi 1967 yilda tashkil topgan hozirgi kunda 16 ta telekanal 20 ga yaqin radio 30 ta xorijiy tilda faoliyat yuritadigan internet saytlarida hamda platformalarda o'z faoliyatini olib borayotgan teleradio kompaniyasidir o'rta osiyo qolaversa markaziy osiyoning eng muhim mintaqasi sanalgan o'zbekistondagi vakolatxonamiz mtrk ya'ni o'zbekiston teleradio kompaniyasi bilan qolaversa kinematografiya agentligi bilan ham hamkorlik qiladi prezidentimizning rasmiy tashrifi davomida ham bu masala kun tartibida bo'ladi qolaversa hamkorlikda televizion seriallar filmlar olish bo'yicha yangi loyihalarimiz bor so'nggi yillarda o'zbekistonda so'z erkinligini umuman matbuot erkinligini ta'minlash bo'yicha qilingan ishlarni qanday baholaysiz media matbuot erkinligi demokratik davlatlarda birinchi galdagi amalga oshirilishi kerak bo'lgan eng muhim vazifalardan biri matbuot erkinligi xalqning huquq va manfaatlarini himoya qila oladigan omil hisoblanadi yangi o'zbekistonda matbuot erkinligi borasida inqilobiy qadamlar qo'yilyapti yurtingizda 50 ga yaqin xorijiy ommaviy axborot vositalari faoliyat yuritadi vaqti vaqti bilan ular bilan ko'rishib turamiz shu paytgacha hech qaysisi muammoga duch kelganini ko'rganim yo'q bizlar madaniyati mushtarak tarixi bir bo'lgan turkiyaning ommaviy axborot vositasi bo'lganimiz uchun ham bizga alohida o'zgacha e'tibor bilan qarashadi biz bilan bog'liq hech qanday muammo yo'q chunki qayerga bormaylik qaysi tadbirda ishtirok etmaylik davlat tashkilotlarida ham murojaatlarimizni o'z ishlari kabi osonlikcha hal qilib beradilar o'zbekistonda yashamagan inson buni yaxshi bilmasligi mumkin lekin o'zbekistonda matbuot erkinligi mavjud buni alohida mamnuniyat bilan aytishim mumkin demak turkiya prezidenti rejab toyib erdog'anning o'zbekistonga tashrifi ikki mamlakat o'rtasidagi hamkorlik aloqalarini rivojlanishida qanday ahamiyat kasb etadi sanrsh mirziyoyev varejab ti hurmatli prezident shavkat mirziyoyev hamda hurmatli prezident rajab toyib Erdog'on o'rtasida ko'p yillardan beri yaqin do'stlik aloqalari mavjud davlatlar o'rtasida olib borilayotgan faoliyatlar bosiladigan qadamlar ikki prezident o'rtasidagi do'stlik rishtalari sabab yanada rivoj topadi bu ikki o'lkaning bir davlat kabi harakat qilishi barchamizning orzu istaklarimizning ro'yobidir turkiya o'zbekistonga alohida e'tibor qaratmoqda so'nggi bir yil davomida prezident yordamchisi tashqi ishlar vazirimiz ikki marta tashrif buyurdi xuddi shunday o'zbekistondan turkiyaga rasmiy tashriflar amalga oshirildi turkiya o'zbekiston bilan yaqin hamkorlik qilar ekan bu borada tarixiy qadriyatlarimizdan ma'naviy mushtarakligimizdan kelib chiqib qardosh o'lka kabi yondashadi o'z navbatida zamonaviy dunyoning tendensiyalari mavjud bo'lib bunda savdo tijorat hamkorligining ta'lim madaniyat hamkorligining jipslashishi lozim bunga o'zbekiston davlat boshqaruvi tizimi ham ijobiy yondashadi bu borada turkiyalik sarmoyadorlarga juda katta imkoniyatlar yaratilmoqda o'rta osiyoning juda katta resurslari mavjud yer usti yer osti zaxiralari boyliklari bilan salohiyatli yoshlari bilan qolaversa mehnatkash xalqi bilan o'zbekiston kelajagi buyuk davlatdir qardosh o'lka turkiya sifatida buni qo'llab quvvatlash bunga yordam berish bizni mamnun qiladi suyanadigan suyanchig'imiz mustahkam deb ishonch bildira olamiz bu yerda esa kuchli qudratli turkiyaning borligi esa o'zbek xalqini ham birdek mamnun etadi deb o'ylayman hurmatli is... prezidentlarimiz ikki xalq o'rtasidagi taraqqiyotning yo'l boshchilaridir ularning sa'y harakatlari natijasida biz ham qo'limizdan kelgancha harakat qilib o'z hissamizni qo'shamiz yana bir karra intervyu uchun ajratgan vaqtingizga min o'zimizni minnatdorchiligimizni bildiramiz trt kanali faoliyatiga muvaffaqiyatlar tilab teşekkür qolamiz ediyorum tashakkurlar rahmat